Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Qassob akalar va ukalar. Sizlarga shoxli va shoxsiz variantli sementallarimizni video obzorini tarozida bugungi ko'rsatuvimizni obzor qilib beramiz. Maydalari nech puldan, yirilari nech puldan? Hurmatli obunachilar, manzilimiz Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbeyda joylashgan. Kontrakt bilan xudo xolasa Fazliddin ukamiz bilan kela qoling jigarim. Mana bunaqa buqalarga taroziga qancha dastavkalari qanaqa shu to'g'risida o'zlaridan ma'lumot eshitamiz. Assalomu alaykum. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Odalarga yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi aka? Bugungi boshlagan kuningiz aka xayrli o'tsin. Aha. Alloh hammaning ishini rivojini bersin aka. Etganingiz kelsin. Kasbkorimizga baraka bersin aka. Suvdamizni bersin avvalambor aka. Ko'ringlar aka mana mollarimizni. Xudo xolisa aka oyog'ida emas taroziga. Taroziga aka mol tugatishga. Aha. Fermani tozalashga aka. Aha. Sementallarimizni 40 ming so'mdan. Voy mashalloh. Ketdi. Ketdi aka. Xorazmlik og'alar. Qatgacha bo'lsa dastavka beramiz. A? Qatgacha bo'lsa ham dastavka. Aha. 12 ta viloyatga aka dastavka 40 mingdan ketdi aka. Qoraqalpoqdagi xolayu ammalar mana sizlarga. 1 ta oladimi, 2 ta oladimi, 3 ta oladimi, tanlab oladimi 40 ming so'm. 40 ming so'm. Ketdi aka. Aha. İçide 5 tane odalaki şahli mallarım var. 1, 2, 3. Ant 2 tane yurtta 5 tane. Aha. 39 bin taraziga koy ver ama. Kanı kanı uçan toktattı bana. 40 bin isim. 40 bin isim. Bereke toktattı. Bereke. Ben bu çi. Kep yakı tuş. 40 bin isim. Ben bu yan 40 bin isim. Bereke. Mene okey 39 milliler. Kanı. Mene. Kemi. Ben toktattı diyor. Bak yine yanıttı. Yıkıl durttu. Çıkarım. Kemi okey. Hurmatli obunachilar, joyda ishimizda, joyda. Kuni kecha videoyimizda ko'z tegmasin, Alloh barakotli qilsin ishlarimizdan fayzimizni bersin. Xo'sh, bunisini qaysi biri 40 ming so'm? Okay, aralash 40 ming so'm. Bitta men maydasidan tashqari. Aha. Mana kichkinadan, kichkinadan tashqari. Tashqari 1, 2, 3, 4. 4. 5. 5 ta. 40 ming so'm ketdi. Pastda 5 ta bor. 10 ta sementall 40 ming so'mdan ketdi odalarga mana. 40 mingdan ketdi. 40 mingdan. 39 millikka qaytamiz o'rtoqlar. Qo'limiz bilan ko'rsatamiz. Videoda xohlasanglar screenshot qilinglar. Zotga yaraydimi? Zotga ham yaraydi. Hammasiga yaraydi. Okay, naslchiligiga deysizmi? Boqishga deysizmi? Okay, prosta biz fermani tozalashga aka. Xudo xolisi qurilish boshlamoqchimiz. O'shanga aka. Mana aka, bitta. Mana. 2 ta. 39. 39. Antti ikkitasi yurtgani 39 naryoda. 5 ta qilib beraman mana shoxligiga. Yo, u 40 mingning ichida ketadi, odam aka. 5 ta qilib beraman mana shunaqa shoxlikdan. 39 ming so'mdan odalarga barakani. Ketdi aka. Odalarga pastdagi mayda mollarimizga ham aksiya qilib olganmiz aka, tarozga qo'yib ko'rsatamiz. Ketdik undan. Ketdik aka. Mana hurmatli obunachilar ko'ringlar. Mana to'xta, oyog'ida aytib ketdinglar mana kichkinani. Greenfordni necha pulga beramiz? Qaysini aka? Qo'y mashalloh. Mana. Mashina uzunimi? Aha. 15,5 ketdi mana odalarga. 15,5ga dastavkasi bor. Xayr barakasi bor azgina aka. Va bu 15,5 degan mana 15,5 bermaymiz-u. Bo'ldi mana. Qaranglar o'rtoqlar, mana mana bularga 40 mingdan. Odamlar maza qiladi, boqsa yuqadigan. To'g'ri, bular endi naryodagichi 5 tachi. U ham ketdi aka. U ham, uni ham ko'rsatamiz. Mayli, agar nobodo oyoq gribok bo'lganlari ham bor, ularni ham ko'rsatib ketamiz. Ular ham 40 mingdan. Qani ketdik pastga o'ta. To'xta, naryo betdi. Chiqaraylik anguslaring bor aka, kechora. Shu angustani qo'yib yuboringlar aka. Kelyo. Vey, mam, joy kami nima bu? Filminnoy bu odalar aka. Aha. Bularga necha pullar? Odalarga. Aha. 1, 2, 3. 4 ta angusim bor aka. 4 ta angusim bor aka. Bu anguslarimiz 17 milliondan boshlanadi. 22 milliongacha aka. Mana ham 40 mingga ketdim. Aka bu mayda-ku. Aha. Aka hammasini olsin. Aha. Mana buni ham qo'yib beraman 40 mingdan. Mana buni ham. Sementalni maydasini. Orqasida turibdi. Bu ham ketaveradi. 15 ta sementalim bor, bitta joyga olsin. Mayda, yiri aralash aka 40 ming so'mdan ketdi. Hammasi 40 mingdan. 40 mingdan, aka. Tamam. Tugatishga aka. Anguslarchi. Anguslarim aka 1 2 3 4 5 pastda 8 ta bor, 13 ta angusim bor aka. Bitta joyga olgan odamga 46 ming so'm. Eshitib turing. Okay, siz jinnini siz bitta eshiting. 46 ming so'm, okay.
Hayır berekesi var. Soda sundan soda laşamız okey. Ha. Az yine yolu var. Yaxşı yolu yürüdün ki. İşte az yine yolu var okey. Bitti joyga odun alalım ki. Dastaf kesi benden okey. Çıkkan sunmadan 2 milyon sumut veremem. 1 milyon olmaz. Çıkkan sunmadan ne iş bulursa 2 milyon sumut verip dastaf kesi veremem okey. Katokta 46 bilmez. Berekeden kim bolada? Mesela 44'den bolada 45'den bolada. Okey ne iş bulundan bereke bulsun. Çıkkan sunmadan 2 milyon sumut verip dastaf kesi veremem. Kısa. Qani ketdik bu masala? Ketdik. O'rtoqlar? Nariga zonaga. Men 46 ming so'm beraman, u beraman, bu beraman demayman. Kelishadi, savdolashamiz. Nech pul taroziga tortamiz, nech pul chiqadi. Mashinchi summa bo'lsa bo'ldi, 2 million kam berasan, okey? Tamam. Xo'p. Boshladik. Odalarga, ho'y labbi. Okey, boyaga 1 2 3 4 5 6 ta sement olam, okey, mana. Aka bularni ochig'ini aytaman, yo 2 ta yo 3 tasini oyoq og'riyapti. Endi kelishadi, ko'rishadi, okey, misol uchun, yo'q ukam, o'zim tuzatib ola olaman, bergin deysa, beraman, okey. Yo'q ukam, men tuzatib ola olmayman desa, 3 ta oyoq og'rigan bor, общий sement olamda olib qolaman. Olib qolganimdan tashqari, aka, 40 ming so'm qo'yib beraman, mayda chuvlarni. 40 mingdan? 40 mingdan. Endi aka, panosimga olishyapti, oyoq og'riyotganini olib ketishmaydi-yu. To'ppa-to'r. Bular 40 mingdan ketdi endi. Ketdi, okey. Maydalarini ko'rsatinglar, shohlarni. Aka, mana angusni davomi. Mana preliminary angustan davom. O'rtoqlar. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Mana 7 ta tepadagi bilan okey 13 ta bo'ladi. Turg'izib oling bularni bitta. Chu. Tepadagi bilan 13 ta bo'ladi, okey. Bir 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 bir. Aha. Xo'p, mana mashinalar aka, misol uchun 46 ming so'm so'rab turibman. Aha. Nech pul kelishadi? Nech pul baraka qilsa, bittasini oyoq og'riyotgan ekan, oyoq ishgan. Qoladi bu, mayli. Nech pul baraka qilsa, odilaga общий summadan baraka qilganimizdan keyin 2 million so'm o'tib beraman. Dastavkasi mani bo'ynimda o'ki. Taroziga masalan 46 ming deyapsan, taroziga nech pul kelishsa, 40 ming baraka beramiz, 44 ming baraka beramizmi? 45 ming baraka beramiz. U Allohdan o'ki, nasib qilgani bo'ladi. Nech pul baraka bersak, o'ki bo'ldi, общий summadan tortiladi, tortilgandan keyin 2 million so'm o'tib beraman, okey. Semiz bu qo'y ishqozlari, xorazmlik tog'alarim, og'alarim, mana ko'ringlar. Aksiyani bombasi bunaqa bo'ladi. Bu yerda endi xudo xolasa keyingi ko'rsatuvimizda bitta zo'r yengilliklarimiz bor, bonuslarimiz bor. Aka, xudo xolasa avjiga chiqaramiz. Fermani, okey, yangi qurilish boshlamoqchimiz. O'shani fermani bitta tugatishga, okey, boshqatdan qurilish qilib, chiroyli qilib, aka, yengilliklar bilan, aka, bu yog'iga aka bomba bo'ladi, to'xtash yo'q, aka. Xudo xolasa Alloh aka rizq nasibani berib turdisi to'xtash yo'q aka. Mana mana shoxliklariga keldik. Mana odam maydalariga. Maydalari? Aha. Aka komentariyalarni ko'p o'qiyapman-da. Har safar taroziga deb gapirasiz, taroziga qo'yib beraman deb gapirasiz, lekin qo'yib bermaysiz deyapti aka. Mana bugun aka o'sha narsaga ham mana qilamiz. Bo'l, taroziga qo'yamiz aka. Mana. O'kitam aka bittasini taroziga olib chiqing aka. Taroziga. Narxini keyin aytaman. Aha. Olib chiqing o'kitam aka, yoqqanini aka. Luboyini torturing. Mana tarozimiz 0-0 o'rtoqlar. Ovqat yesam 1-2 kilo. Ovqat yemasam 100 kilo turamanmi? 1-1 kilomi? Luboyini olib ko'ring. Ja bu tortilmasa boshqasini torting. Maydalog'ini ko'rsating birinchi. Xolasiz. Mana shu qo'rani ichida hozir ko'rsatib beramiz. 2-3tasini tortamiz. Bo'la qolinglar, bo'la qolinglar. Mana oldidagi okalonni qolinglar, mana shuni. Oling mashina. Mana buni oling. Ha, oling. Yoping. Mana. Hurmatli obunachilar. 300 kilo nari beri, odilaga. Ha, 300 kilo deylik. 300 kilo odilaga. 300 kilo. Mana shu buqa nech pul? Odilaga. Hey. Okey, patsoz, ko'chatmol, hali ko'rib turibsiz, okey. Buzo. Aka hech kim bermagan hali. Ko'rmadim, videolarni ko'rib chiqdim aka, yengillik qilishim kerak, yengillik qilishim kerak. Aka, ochig'i to'xtab qoldik. Aka, qimmat, qimmat deyishyapti, qimmat deyishdan oldin aka ozgina fikrlasin.
qimmat deyishdan oldin molni sifatini ham bilish kerak aka. Bu yoqda sifat ham yotibdi aka. 45 ming so'm aka. Shoxli mollar. Shu qo'ra. Mana shu qo'ra ham shoxli mollar. Katta kichkina mayda aralash. Katta kichkina mayda aralash 45 ming so'm aka. 220 kilo keladimi, 230 kilo keladimi 45 ming so'm aka. Payg'ambarimiz bu gaplari bordi. Azob berish kerak emas. Jigarim. 350 kilo dedi aka. Sizlarga o'xshab qolasiz. 350 kilo. 350 kilo. Mana aka. 45 mingdan. 45 ming so'mdan. Olib keling bitta maydarog'ini olib keling. Maydasini olib keling, faqat kattasini o'zingiz o'shagan olib qo'yasiz, pompa olib. Mana oq qolib keling. Yo'q, mana ey. O mana. Ko'ringlar, 45 mingdan taroziga. O'g'il maydan olib keling. Kiradimi taroziga? Mana bitta maydasidan ko'rsatamiz. Odilaga buni bitta joyga olishsa yoki bir tanlab 10 ta 15 ta olishsa aka, xudo xolisi erta bir kun sotganda ham baraka topadigan mol bo'ladi aka. Mana odil aka 260 kilo. 260 kilo. Bu ham 45 mingdan ketadi. Bu ham 45 ming. Mana odil aka misol uchun 260 kilo nima bo'ladi aka? 260 kilo ko'paytiramiz 45 ming so'm. 11 million 700 mingdan kim beradi aka? Hammasini nechta dona bo'tdi? Aka, bo'tdi. Shoxli mollarni 1, 2, 3, 4. Mana buni torting. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aka, bir 25 ta shoxli mol qilib beraman. Aha. 45 mingdan tortib beraman. Aha. Kevurishar aka. Ichida 350 kilolik ham bo'ladi, 220 kilolik ham bo'ladi. Quyu suvi yaxshi aylanadi aka. Kevurishadi. Mana Mikki mamusi ham tortib ko'rsatamiz. Ey, mashina o'shda. Biznes. Ha? Biznes tuganmi? Yo'q, menimcha haroratiga yetdi-yu. Mana o'rtoqlar, Mikki mamusi. Bu ham 260 deydi. 260 kilo odilaga. Kim beradi? Ochavering. Odilaga bozorga tushdingiz, xolis odamsiz. Nech pul sotyapti mashinadan qilan, okey? 13.5, 13, 14. 15 kami bor deb 13.5 13.7 ga ham ko'rdingiz-da. Mana aka, misol uchun hozir urib ko'rdik, 11 million 700 mingdan beradimi aka? Xolis odamsiz bozorda. O'rtoqlar, bitta narsa kelishib olaylik, 45 mingdan kimdir hozir qimmat yozishi mumkin. Mayli, men xolis Alloh yo'liga to'g'risini aytib gapiraman. Bozorda agar keyingi safargisiga yonimdan pul to'lasam ham ko'rsatib beraman. Ko'rib o'tsangizlar hayron qolasizlar. 13 ming 14 ming baraka bo'lganlari toshiga to'g'ri kelmaydi. Toshiga to'g'ri keladigan O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi do'stlar. Sababi o'rtada 165, 170 u yoq bu yog'i rasxotimiz bor. Chunki tamojin rasxoti bor bu yerda. Agar u bo'lmaganida bundan ham arzon qo'yardik. Mana o'zingizlar ko'ringlar, kelinglar, baho beringlar. Xudo xolasa ertangi kunga bitta zo'r video obzor chiqarib beramiz. Yangi partiyamiz bor-a? Kutsin, aka uni. Xudo xolasa zo'rlari kelyapti. Bu yog'iga to'xtashi yo'q, aka. Xudo xolasa Alloh rus nasibini berursa aka, oldingidek ish bo'ladi. Xudo xolasa. Bitta tozalab olsak aka, ish boshlanadi aka. G'imir-g'imir bu yoq aka, aksiyalar bo'ladi. Chiquradi aka, Xudo xolasa yengilinglar. Aka, Xudo xolasa shu bilan video obzorni tugatamiz. Kelishursan aka, chiroyli narx qilib beramiz. Har doimdek aytaman aka, bu yerdan hech kim mol chiqib ketmagan aka. Hammasi chiroyli bo'ladi aka. Film tugadi, o'rtoqlar, layklarni bosib qo'yamiz, Chorvoq House kanalidan uzoqlashmizda podpisatsiya degan tugmachasi bor, shuni qitolab qo'yib, albatta qo'ng'iroqchani chalib qo'yinglar, bezuk holatni qo'ysanglar. Tinchlik bilan o'tib ketishi mumkin. Eminlik bilan. Shuncha qo'ng'iroqni chalib qo'yinglar, bizdan signal bo'ladi, tirq tirq etib. Mana ekran tepadan pastga tushirganingizda Chorvoq House dan ajoyib bir video roliklarimizni ertangi kundan yana avjiga chiqaramiz. Sizlardan iltimos, like bosish esingizdan chiqmasin. Farzandinglarni rohatini ko'ringlar.